Qonunchilikka ko'ra ayollarga ayrim jazolarni qo'llash bo'yicha quyidagi cheklovlar mavjud. Xususan, jinoiy jazo tariqasida majburiy jamoat ishlari yoki axloq tuzatish ishlari homilador ayollarga, 3 yoshga to'lmagan bolalari bor ayollarga nisbatan, bundan tashqari homilador ayollarga va 3 yoshga to'lmagan bolalari bor ayollarga ehtiyotsizlik oqibatida yoki qasddan unga og'ir bo'lmagan jinoyat sodir etgan ularga nisbatan ozodlikdan mahrum etish tariqasidagi jazo choralarini qo'llash tayinlanmaydi. Ushbu jazo choralari ushbu toifadagi ayollarga nisbatan tatbiq etilmaydi.